Hurmatli Instagram va TikTok ahli, bugun sizlarga Buxoro shahar Karvon bozor, Eski Tillo bozorni qarama-qarshida joylashgan ko'chadan, uchastkalar massividan juda ham shinam va chiroyli uchastkani to'liq obzorni qilib o'tamiz. O'sha boshida ko'rsatgan ko'chamizning ichki tomoniga keldik. Mana bu kottejday qilib qurilgan umumiy maydoni 4 sotixdan oshiqroq uchastka. Dokumentda 375 kirgan. Oldida bemalol 2-3 ta yana yengil mashina sig'dirsa bo'ladi. Davzoxonamizning ichki qismiga ham 2 tagacha yengil mashina ketadi. To'liq remontdan chiqqan. Uchastkamizda umumiy 5 ta xona bor, 3 ta yotoqxona, 2 ta mehmonxonadan iborat. 3 ta sanuzil ham mavjud. Bu yerda birinchi sanuzilimiz bu asosan mehmonlarga mo'ljallangan umumiy hojatxonasi, stralka ham shu yerda joylashgan. Bu yerda oshxona qismi oshxonamizning ichidagi barcha jihozlar qoladi. Umuman olganda uchastkamizdagi 70-80% jihoz qoladi. Yana bir qulaylik uchastkamizda to'liq video naблюдение o'rnatilgan. Bu tashqi qismi davzoxonani, uchastkamizning ikkinchi qismi, hovlining ichki qismi va davzoxonaning ichki qismi 4 ta kamera o'rnatilgan. Bir oydan oshiqroq saqlanib qoladi videolarni. Davom etamiz. Videomuz ozgina qisqaroq bo'lyapti. To'liq obzorni ko'rish uchun Telegram guruhimizga kirib to'liq videoni ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Bu yerda zal. Uchastkamizning birinchi zali 12 kishilik stol stul va bunaqa juda ham chiroyli servantlar bor, konditsionerlar o'rnatilgan, barcha jihozlar qoladi. Xo'p, kvartiramizning yana bir qulayligi shahar markazidan kelishilgan holda, ya'ni yetmagan qismiga kvartira bilan barter qilish mumkin. Uchastkamizning hovli qismini ko'rsatib o'taman. Juda ham chiroyli hovli, oyoqda ila to'liq bir uchastka bo'lgan. Bu yerda yana 2 ta bitta bolalar xonasi, bitta spalni va ichida sanuzil ham mavjud. Uni to'liq videoda ko'rib o'tasizlar. Issiqlik tizimi individualni 2 ta kotel o'rnatilgan. Birinchi qavatga alohida, ikkinchi qavatga alohida. Ikkinchi qavatga ko'tarilib, videoni davom ettiramiz. Davzoxonaning oldidagi eshik orqali ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. İkinci qavatimizni studiya qismi, ya'ni zal, mexki mebellar o'rnatilgan. 3-chi sanuzilimiz uchastkamizdagi to'liq ham yo'q, kafil bo'lgan suv isitgichlar o'rnatilgan. Yo'qda esa uchastkamizdagi so'nggi yotoqxona 5-chi xonasi. Kimga qiziq bo'lsa, egasining raqamlarini qoldirib o'tganmiz, murojaat qilasizlar. Yo'qdagi jihozlardan qoladi.